Qorni rangi qanaqa bo'ladi? Oq. Bu qanaqa rang? Kulrang. Xo'p, sigir nima ichadi? Sigir nima ichadi? Man seni sigir desam, mol ekansan-ku. To'ppa to'g'ri. Duvas kafesi tomonidan mana shu 50 ming so'm voucher sizniki. Boy bilan kambag'al odam uy yonyapti, militsiya kelib qaysi birini uyini birinchi o'chiradi? Menimcha boyniki. Неожиданно. 50 ming so'm voucherni olasiz va bitta gapni aytib qo'yaman, militsiya o't o'chirmaydi aka. Pushkinni asl ismi nima? A. Lermontov, B. Levandovskiy. Pushkinni ismi ikkovi emas. Qaysi biri bu? Pushkin. O'qinglar, o'qigin. A, Qora qo'rg'onni qo'rg'onlarini kim qoraga bo'yab chiqqan? O'san, tilim bor deb gapiraverasanmi? Kallang bormi, kallang? Qora qo'rg'on bo'yalmasa kerak nomi. Maqtov yorlig'i olib chiqinglar. Ey, maqtov yorlig'i beringlar. 4090 ga 10 ni qo'shsa necha bo'ladi? 5000. Nazrat, ruxsat et bir tushiray. 4090 ga 10 ni qo'shsa 5000 bo'lmaydi aka. Yaxshilab o'ylab keling, necha bo'ladi? A 5 5000 bo'ladimi? Misha, ударить по bunu.